بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bugün Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an-ı Kerim'de namları ve kıssalarını keltirgen Enbiya aleyhissalatu vesselamlardan birleri Süleyman aleyhissalamın Qur'an-ı Kerim'de kelgen kıssaları hadisi şeriflerdeki malumatları bilen kıskaça tanışamız. Süleyman aleyhisselamın namı şerifleri Kur'an-ı Kerim'de 16 mertte zikir kılıngan. Bakara suresi de, Nisa suresi de, Enbiya, Naml, Sad ve başka surelerde bu Nebi aleyhisselatü vesselamın namları, namlarına koşulup o kişinin kıssalarından namuneler getirilgen. Süleyman aleyhisselam Davud aleyhisselam'ın oğulları boladılar. Yani iki Nebi'nin oğlu Nebi bolgeller. Davud aleyhisselam ile tanışmış. O kişi hem padişah hem Nebi bolgeller. Cüde köp ibretlik hadiseler başlarından otken. Halk ortası da hükümdarlık kılgeller. Katta küçük bilen muamelede bolgeller. Ve o zamanasının en katta peygamberi Allah'ın Zabur isimli kitabı o şey zatıya düşken ve hakeza. Süleyman aleyhisselam ana şundik katta ailede tuğulup ustiler. Katta aileler, nubuvvet hanedanları da terbiye gördüler. Elbette ana şu terbiye büyük atalarının Allah'ın Mustafa bendelerinden, nebilerden bulgan zatının terbiyesi ve başka köpkine amuller Süleyman aleyhisselam'ın yaşlıgiden yetuk bir insan bulup onu osup barışıga yardımcı buldu. O kişi hali yaşlık çağları da atalarının triklik peytileri de hem bazı bir akılana hükümler bilen, maslahatlar bilen don kazandılar. Kur'an-ı Kerim'de bu hakkıda hem demek ayetler kegen. Davud ve Süleyman aleyhisselam'ın kişilerini ekinzarları doğrusundaki hükmü doğrusunda ayette şu ayetlerdi. Yani ki Davud ve Süleyman ekinzar hakkında hüküm kılgallarını esle. O kanaka dese, ikide adam Davud aleyhisselam'ın huzurlarına nizalaşıp, talaşıp, husumetleşip gelişipti. Demek ki, ya ikamızın aramızda kelişme açılı çıkıp kaldı, siz hüküm kılın. Ne mi oldu? Bana o adamın ekinzarı vardı da, ekinlerini ekip, hem ayağını tayarlayıp koyduğunken, keçesi bilmeye koyup ben bağırıp koyularım, ekinini payhan koyarıptı. Yip koyuptı, tepalap taşaptı. Hazır indi, cancel bol yaptı. Ne maklamız? Hüküm. Birovni ekinzori payhon bo'lgan, ekinidan hech narsa qolmagan. Uni sababchisi boshqa birovni qo'ylari borib yeb qo'ygan kechasi. Davud alayhissalom aytibdilarki, to'g'ri, agar bu odamni ekini payhon bo'lib hech narsasiz qolgan bo'lsa, aybdor bu tarafni qo'ylari bo'ladigan bo'lsa, endi qo'y egalari ekinzorni payhon qilgani uchun qo'ylarni ekinzorni egasiga beradi. Körsetken talafatını tolaydı şu tarzda. De hüküm çıkarttılar. Halekiler hop de hükümünü kabul kılıp çıkıp yolda ketiyeseler Süleyman aleyhisselam uçurak kaptılar. Yol bozun. Şunaka bir hüküm kere kapı kalıbdı gelip hazır ateizini aldan kedi yapız. Ne mi hüküm bu oldu? Şu bana onu koyu bana ekinimle payhan kılıp keçesi yiyip koy geneken barıp nizalaşıyorduk, hüküm şu oldu ki, şimdi beni ekinimini yoka çıkarken için ayıp darbogan koyuların bence
hukm bo'ldi. Degan ekan, yo'q, bunaqa bo'lmasligi kerak. Nima bo'ldi? Yuringlar qaytib boramiz deb, yana qaytib Davud alayhissalomni huzurlariga kirishibdi. Ana shu boradagi oyatni o'zida o'sha hukmni va allamnahu Sulaymon deydi Alloh taolo. Biz hukmni Sulaymonga o'rgatib qo'ydik. Davud alayhissalom bor hukmni chiqarganlar, lekin haqiqatini Sulaymon alayhissalomga o'rgatib qo'ygan Alloh. Shuning uchun Alloh o'rgatib qo'ygani uchun qani yuringlar deb borib ya Allohning nabiysi otalariga. Ya'ni nabiylarning niklari ulug' bo'lgani uchun nabiy deb murojaat qilyaptilar. Mana shunday hukm bo'pti ekan. Ha? Menimcha hukm boshqachasi bo'lsa ham bo'lar edi. Nima bo'lar edi? Bu kishini ekinzorini bu odamni qo'ylari yeb payxon qilib talofat yetkazibdi. Ha, yaxshi. Endi bir yo'li buni qo'yini olib bunga berib qo'yish menimcha yaxshi bo'lmaydi. Haqiqatan qo'yini olib ekinzorni egasiga berish kerak. U bu qo'ylardan foydalanib tursin. Lekin qo'yning egasi ekinzorni olib uni qaytadan ekib avvalgi holatiga keltirsin. Keyin ekinzorni egasiga topshirib qo'yini qaytarib oladi. Ha, yaxshi bo'ldi deb keyin haligi gap juda yaxshi tarzda tugabdi. Bu endi Qur'oni Karimda kelgan gap, ya'ni Qur'onning oyatida qisqasini aytilgan. Eslagin, Davud va Sulaymon ekinzor haqida hukm qildilar va biz u hukmni Sulaymonga o'rgatdik. Birovni qo'yib tushib, ekinzorni payxon qilgan ekan degan xolos. Haligi ko'chaga chiqdi, ko'rib qoldi, so'radilar, hadislarda bor. Oyatda yo'q. Ikkinchi bir shunaqa otalarining tiriklik chog'ida hikmatlik hukm chiqarib Sulaymon alayhissalomning nomlari demak hammaga mashhur bo'lishiga sabab bo'lgan hodisani hadis sharifda keladi. U qissaning xulosasi shuki ikkita ayol bolalarini qo'yib bir ish bilan mashg'ul bo'lgan ekan chaqaloqlarini. Bolalarning bittasi yo'qolibdi. Bo'ri yebdi, boshqa bo'libdi, yo'q. Ikkovi ikkita bolani qo'yib ketgan, kelsa bitta bola turibdi. Ikkovi ham mana shu mani bolam debdi. Yo, mani bolam, talash tortish bo'libdi oxiri. Davud alayhissalomning huzurlariga borishibdi. Ha, shunaqa oxiri bo'ldi. Mana shu tortishuv, siz hukm qiling. Keyin Davud alayhissalom holatni o'rganib, bola katta ayolniki debdilar. Bola katta ayolniki, hukm bo'pti. Yana ular chiqib ketayotganda, yana Sulaymon alayhissalom demak, duch kelibdilar-da, nima bo'ldi, mana shunaqa, ya to'xtab turinglar. Nima bo'ldi, o'zi qani menga oldindan aytinglar-chi? Va shunday bo'ldi, ikkita bolani qo'yib ketuvdik. Ikkovi bir xil bola, yangi tug'ilgan chaqaloq. Kelsak biri yo'q, biri turibdi. Ikkovimiz ham shu manikiga o'xshayapti. Shunga tarashib qoldik. Va tarashmasalarimi yo'q, shu har kim o'ziniki bo'lishini xohlaydi. Debdi-da, keyin juda qattiq turganlaridan keyin bo'pti. Bular juda ko'nmaydi ekan bir-biriga nima qilishib qattiq talashishyapti. Bitta pichoq olib keringlar, men bolani ikkiga bo'lib beraman bularga dedi. Deganda hali kichik ayol, yo'q, yo'q, bo'lmayman. Men haqiqatda noto'g'ri gapirayotdim, bu bola mana shu xotinniki debdi. Degandan keyin xotin bolani olib ma deb yana kichik xotinga beribdi. O'zini bolasi uchun bu kuydi, shuning uchun tirik qolsin deb voz kechdi degan ma'noda. Ana otalarining davrida, yoshlik chog'larida Sulaymon alayhissalom ana shunga o'xshagan, demak, hodisalar bilan, hukmlar bilan, oqilona yechimlar bilan dong taratib o'sib bordilar. Vaqti soati yetib Davud alayhissalom bu dunyodan o'tganlaridan keyin u kishiga nubuvvatda Sulaymon alayhissalom merosxo'r bo'ldilar. Alloh taolo shuni aytadi: "Va varisa Sulaymonu Davuda." Sulaymon Davudga merosxo'r bo'ldi. Bu yerdagi merosxo'rlik orqadan qolgan mol-u dunyo, tillo-pillolarni bo'lib olish emas. Ilm, ma'rifat, hikmat, nubuvvatdagi merosxo'rlikdir.
Chunki Davud alayhissalomni farzandlari ko'p bo'lgan. Molu dunyo, tillo, kumush, pul, unaqa narsalarning merosini ular bo'lishib olgan. Lekin nubuvvat deb atalmish buyuk meros aynan Sulaymon alayhissalomga nasib qilgan. Ana u kishi otalaridan ham podshohlikni, ham nubuvvatni meros qilib oldilar. Xuddi otalariga o'xshab ham xalqlarning o'rtasida podshohlik ishlarini olib bordilar, ham nubuvvat ishlarini o'rniga qo'yib, demak, yosh bo'lishlariga qaramasdan hamma narsani to'la-to'kis puxta olib bordilar. Davlatni ham mahorat bilan boshqardilar, hukmni ham go'zal qilib chiqardilar, nubuvvatni ham Allohning omonati sifatida o'z qavmlariga yetkazishda bardavom bo'ldilar. Ana o'sha paytlarda u kishi otalari o'tgandan keyin, podshoh bo'lganlaridan keyin 4 yil o'tgandan so'ng otalari Davud alayhissalomning vasiyatlari asosida Baytul Maqdisni qurdilar. Baytul Maqdis hozirgi Baytul Muqaddas deymiz bizda. Demak, Qudusi Sharifni asos solgan zot aynan Sulaymon alayhissalom bo'ladilar. Ana u kishi 7 yil davomida juda katta kuch, quvvat va mablag' sarflab o'sha muqaddas shaharni qurdilar. Shaharning atrofiga qo'rg'on aylantirdilar. Hamma narsasini go'zal tarzda joyiga qo'ydilar. Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, Sulaymon alayhissalom Qudusi Sharifni qurayotganlarida Allohdan 3 narsani so'raganlar. Bittasi shu bardavom mulk, ikkinchisi boshqalarga berilmaydigan fazilat, uchinchisi mana shu Qudusi Sharifni ziyorat qilaman deb kim niyat bilan yo'lga chiqsa, xuddi onasidan tug'ilgandek begunoh bo'lishi deganlar. Shundan ikkitasini Alloh qabul qildi, birinchi ikkitasini. Haligi begunoh bo'lish deganini qabul qilmadi, deydilar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Sulaymon alayhissalotu vassalom nabiy bo'lgan davrlarida xalq nihoyatda buzilgan edi. Bid'at, xurofat, har xil sehrgarliklar avj olgan edi. Jamiyatda yetakchi kuch bo'lib, hammani og'ziga tushib, hurmatiga, ehtiromiga sazovor bo'ladiganlar sehrgarlar edi. Isma sovutma qiladiganlar edi. Har xil shunaqa qalloblik ishlarini qilib, odamlarning ko'zini bo'yab, demak, men mo'jiza ko'rsatyapman, hech kimning qo'lidan kelmaydiganini qilyapman, xohlasam bir isitma sovutma qilsam, er-xotinning orasini ajratib qo'yaman, u bu deb hamma o'sha yoqqa qarab qolgan edi. Mana shu holatni vasf qilib, Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadi: "A'uzu billahi minash shaytonir rajim, bismillahir rohmanir rohim." وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلِي الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ. Odamlar Sulaymonning podshohlik davrida shaytonlar tilovat qiladigan narsalarga ergashib qolishdi. Sulaymon kofir bo'lgani yo'q, lekin shaytonlar kofir bo'lib odamlarga sehr o'rgatar edilar, deydi Alloh taolo. Ana endi o'sha sehrni, demak, qalloblik ekanligi. Xohlagan odam, balki xohlagan emas, bir o'zi obro'siz uncha-muncha narsalarni o'ziga ep ko'raveradigan betaqvo, betavfiq odamlar o'rganadigan narsa ekanligini tushuntirish uchun Alloh taolo Harut va Marutni nozil qildi. Ularga aytdiki, shu odamlarga sehr o'rgatishni e'lon qilinglar. Men sehr o'rgatamiz, kim kelsa sehr o'rgatamiz, er-xotinning orasini buzishni o'rgatamiz, u qilamiz, bu qilamiz deb e'lon bo'ldi. Odamlar kelsa, ular aytardiki, "Hey, sen o'rganganing keldingmi? Bilib qo'y, biz fitnamiz. Biz fitnamiz. Bizdan bir narsa o'rgansang, kofir bo'lasan, bilib qo'y." Demak,
mayli bo'lsam bo'ldim desa o'rgatar edi, bo'lmasa o'rgatmas edi. Xuddi shunda odamlar xo'p deb o'rganishni boshlashdi-da, o'rganishdi. Alloh taolo bu bilan iroda qilgan narsasi shu ediki, mana shu narsalarni mana kofir boshqa desa ham o'rganishyapti. Lekin bu shunaqa pastkashlik narsasi. Allohga gunoh bo'lgan kufr narsa. Nubuvvat bu boshqa narsa. Nubuvvat payg'ambarlik Allohni tanlab olgan narsasi, insonlarni poklikka, tavhid aqidasiga, iymonga, e'tiqodga, xayrga, barakaga yo'llovchi Allohning ta'limoti. Mana ular bo'lsa sehrgarlar faqat odamlarga yomonlik keltirishadi. Yomonlikni ham keltirisha olmaydi. Alloh izn bersa keltiradi, lekin shunga urinishadi ular. Shunga harakat qilishadi. Ana oradagi farqni bildirish uchun Sulaymon alayhissalomga juda ko'p mo'jizalarni berdi. Mana ularni sehrgarlarni ko'rsatadigan narsasi qanday past bo'lmag'ir narsa ekanligini, nabiylarga beriladigan mo'jiza Allohdan u kon foyda, xayr baraka ekanligini ko'rsatish uchun. Jumladan Alloh taolo Sulaymon alayhissalomga shamolni xizmatkor qilib qo'ydi. Shamolni xizmatkor qilar edi, agar o'sha Sulaymon alayhissalom o'zlariga bo'ysundirilgan shamol bilan safar qilmoqchi bo'lsalar, ertalabdan tushgacha bir oylik yo'lni bosardi. Tushdan kechqurungacha yana bir oylik yo'lni. Demak, Sulaymon alayhissalomga hech qanday firibsiz, nayrangsiz o'z-o'zidan shamol xizmat qilib, Allohning podshosi, payg'ambari bo'lganlari uchun mo'jiza sifatida u kishini demak, qisqa muddatda uzoq masofalarga ertib qo'yar edi. Demak, ertalabdan tushgacha bir oylik yo'l o'sha vaqtdagi yo'llardan. Tushdan kechqurungacha yana bir oylik yo'l. Hani uchar gram uvu degan odamlarning to'qimalarini asosi mana shu Sulaymon alayhissalomda bo'lgan mo'jiza hisoblanadi. Undan keyin o'zi Sulaymon alayhissalomning tilidan aytadiki, va ullimna mantiqat toyri. Bizga qush tili o'rgatildi. Qushlarning hammasini tilini bilardi. Qushlar nima deyapti, gapiryapti, hammasini tilini bilardilar. Hayvonlarning tilini ham bilardilar. Qur'oni Karimda kelgan narsa shuki, demak, Sulaymon alayhissalom askarlari bilan ketyapsalar, bir chumolining uyasi bor, katta chumolining qariya deyapti, qishlog'i bor joydan chiqib qoldi. Askar kelyapti, chumolilar midirab yurishibdi. Shunda bitta chumoli hammaga baqirib gapirayotganmiz chumolilarga. Voy chumolilar, hammanglar tezda uyinglarga kiringlar, bekiringlar. Sulaymon kelyapti, tepalab ketmasin askari sizlarni. Podsholarning odati shu bo'ladi, tepalashib ketaveradi bular, deyotganimiz. Sulaymon alayhissalom uni gapini eshitib, tushunib, tabassum qildilar deydi Qur'onda. Fatabassama. Tabassum qilib buni xarini qaraylar, o'zini qavmini ehtiyot qilyapti. Bizi, demak, podshoh bo'lganimizdan uncha-muncha narsani e'tibor qilmay yakson qilib ketaveradi bular, deyapti. Deb, demak, aytganlar. Mana shunaqa, demak, mo'jizalarni Alloh taolo Sulaymon alayhissalomga berdi. Va asalna lahu aynal qitri. Alloh taolo aytadi. Sulaymon alayhissalomga Alloh taolo misni buloqdan oqizib qo'ygan. Otalariga temirni yumshoq qilib qo'ygan edi Davud alayhissalomga. Bu kishiga misni buloqdan oqib chiqib, qo'llarini mana-bunday qilib, nimadan misni xolasa qilordan qilib qo'yganlar. Bu ham mo'jiza. Haligi sehrgarlar o'lib ketsa buni birortasini qilisha olmaydi. Undan keyin Sulaymon alayhissalomga Alloh subhanahu va taolo eng katta yu kichik hamma jin va shaytonlarni xizmatkor qilib qo'ygan. U jin va shaytonlarni xohlagan ishini qildirganlar. Qani dengizga cho'ng'ilaring, menga javhar olib chiqsinlaring desa cho'ng'ishib borib, o'lib tirilib, dengiz tayidan durr gavharlarni topib olib chiqish beradigan bo'lgan. Qani bir qasr qurvonlaring balandroq bo'lsin desa topur-tupur borib qasr qurishgan. Har qanday katta-katta qozonlar, o'sha katta jamoatlarga ovqat pishirib beradigan, laganlar, boshqalarni odam ko'tara olmaydigan, odamlarning qo'lidan kelmaydigan narsalarni hammasini Sulaymon alayhissalomning amri bilan ular qilishib bergan. Bularning hammasi orqali Alloh aytayaptiki, mana payg'ambar bo'lsa mana qilib oladi. Hamman jinga ishonib yursan.
Jindan bizga foyda yoki zarar yetiradi. Ana jin hammasi qul bo'lib, mana payg'ambarim qo'l ostida ishlayapti. Xor zor bo'lib yuribdi. Agar ularning bu qo'lidan bir narsa keladigan bo'lsa, bu yerga kelib bunaqa bo'lib yurishmasdi. Hammasi mana Sulaymon alayhisalomga berilgan mo'jizalar, xayrlar, barakotlar, Allohning qudratini isbot qilish, nubuvvatni fazlini bildirish, sehrdan, jodudan, bo'lmag'ir aldamchilik narsalardan, inson jamiyatiga befoyda bo'lgan har bir faoliyatdan demak chetlatish. Ana o'sha oyatlarni o'sha demak isitma, sovutma erni xotindan ajratadi degan oyatlarni tafsirda ulamolarimiz aytadiki, sehr kufr. Kim sehrgarlikni o'rgansa kofir bo'ladi. O'sha yerda Alloh taolo shuni aytgan. Shuning uchun odamlarni er-xotinning orasini ajratish, kimnidir boshini garang qilib qo'yish, kimnidir sharq qilib qo'yish, yana kimgadir qandaydir bir azor yetkazish uchun jodu sehrini ishlatgan odam kofir bo'lishi turgan gap. Bunaqa narsalardan bandalar nihoyatda ehtiyot bo'lishlari kerak. Mutlaqo mumkin emas bu narsalar. Uni qilayotganlar hozirgi kunda har xil davolarni qilishadi. O'zlarini demak qandaydir odamlarga ko'rsatish uchun dindor qilib ko'rsatishadi. Bo'yinlariga tasbihlarni ilishib oladi. Har ikki nimani og'iz gapini birida Allohni tilga oladi. Hammasi aldamchilik. U qilayotgan ishlari hammasi noshariy ishlar. Harom ishlar. Odamlarni aldash, pulini olish, kimgadir zarar yetkazish, kimnidir orasini buzish, bunaqa ishlar birortasi musulmon bandiga hech qachon to'g'ri kelmaydi. Mana Sulaymon alayhisalomning vaqtlarida mana shu narsalar bo'lgan. Ana shuni Qur'onga kiritilgan. Hozir oyat bo'lib tilovat qilyapti, mana qorilarimiz tilovat qilib o'tishdi shu oyatlarni avvalgi kunlarda. Bizga ibodat darajasiga ko'tarilgan bir haqiqat bu. Boshqalar qilishi mumkin, lekin bizning ummatimizdan, musulmon ummatidan biror kishi bu narsaga qo'l urishi bu Qur'onning haqiqatiga teskari chiqish bilan barobar bo'ladi. Alloh saqlasin. Ana mana shunday qilib, demak Sulaymon alayhisalomning davrlarida shunday bir holatlar ham bo'ldi. Shu bilan birga hamma payg'ambarlarga bo'lgan kabi Sulaymon alayhisalomga ham o'ziga yarasha sinovlar bo'ldi. Sinovlardan biri ot bilan sinash deb ataladi. Bu ham Qur'oni Karimda kelgan. Sulaymon alayhisalomning huzurlariga chiroyli uchqur otlarni yasab olib kelishdi, ko'rsatishdi. Mana uni qarang deyishdilar, qara mahliyo bo'ptilar. Otlarni u yog'idan o'tibdilar, bu yog'idan o'tibdilar. Tomosha qilib juda ko'ngillari, demak, chavandozlik boshqa tarafga ketibdi-da, bir oz fursat, demak, ana shunga mahliyo bo'lishni o'tib qopti. Keyin o'zlariga kelib, men bularga ko'nim buzilib qopti-yo. Yaxshi bo'lmapti, deb borib otlarni silab-silab oboringlar, debdilar, so'yvoringlar deganlar. So'yvoringlar deganlar, men bularga qiziqib qopman, endi nima? Yana turmasin bular. Ko'nglim shuni ko'tarmadi degan ma'nodagi gapni aytganlar. Lekin dushmanlar ana shu narsani hatto tavorat bil hijab degan joyiga qilib, men ot bilan bo'lib qopman, quyosh hijobga yaqinlashib qopti, hijob bilan to'silib qopti degan gapni men ot o'ynab namozni esimdan chiqarib qo'yibman dedilar. Quyosh botsa asr namozi o'tib ketar edi degan gapni to'qishib, mana payg'ambar bo'lib turib namoz o'qimay qo'ygan. Otvozlikka qiziqib ketgan. U bo'lgan, bu bo'lgan degan har xil narsalarni qilishgan. Aslida esa unaqa emas. U asr namozi bizga farz. Sulaymon alayhisalomning vaqtlarida qanaqa namoz bo'lganini birov aytgani yo'q. Bular faqat to'qima Nabiy alayhisalotu vasallamlarning ismatlariga to'g'ri kelmaydigan gaplarni qo'rqmasdan navbakorlik bilan aytish. Boshqa bir oyatda Alloh taolo aytadiki, va fatanna Sulaymana va alqayna ala kursiyhi jasadan.
biz Sulaymonni sinadik. Uning kursisiga bir jasadni tashladik, deydi Alloh taolo. Buni ham demak har qayoqqa burish mumkin. Lekin bizi mufassir ulamolarimiz aytadilarki, o'sha otlarni ko'rib, ko'ngillari bir nima bo'lgandan keyin Sulaymon alayhissalom bir o'g'illar ko'rsam, mandan ham o'g'il bolalar tug'ilsa-yu, shular hammasi chavandoz bo'lib, Allohni yo'lida bir chavandozlik qilsa degan niyatni qilib, niyatlarida men endi ayollarim bilan birga bo'lsam-u, ular har bittasi bittadan o'g'il tug'sa, mana uncha o'g'il bo'lsa, ular shunaqa Xudoni yo'lida harakatda bo'ladigan farzandlar bo'lsa degan niyat bilan demak shu ishni qildilar. Lekin o'shanda inshaalloh demadilar deydi. Shuning uchun ayollardan hech kim homilador bo'lmadi. Bittalari homilador bo'ldi ham u chala bola tug'di. Adagi kursiga tashargan jasad o'sha edi deyiladi. Bu hammasi Nabiy alayhisolatu vasallamga sinov bo'ldi. U kishi sinovdan yaxshi o'tdilar. Chunki o'sha bo'lgan narsani o'zida o'zlarini o'nglab tavba qildilar. Qur'onda bu gap aytilgan. Tavba qilib o'z hollariga qaytdilar. Avvaldan aytib o'tdikki, Allohning mahbub bandalariga sinov kelsa, ularning martabasini ko'tarish uchun qilingan bo'ladi. Gunohkorlar, nobakorlar, betavfiqlarga sinov kelsa, eslatma bo'ladi. Voy, adashib yuribsan, ko'zingni och degan bo'ladi. Nabiylarga ular ma'sum, gunoh qilmaydilar. Lekin shunday bo'lsa ham eng ashaddiy sinovlar keladi. Qiyin sinovlar keladi. Bu sinovlar nima uchun? Ularning martabasini oshirish uchun, maqomini yuqori qilish uchun bo'ladi. Sulaymon alayhissalomni eng uzun qissalardan biri Saba malikasi bilan bo'lgan qissa. Bu qissada Alloh taolo aytadiki, Sulaymonning huzurida uni insdan, jindan, qushlardan bo'lgan askarlari saf tortdilar. Hamma askarlar saf tortdi. Fatafaqqada askarini o'zlari Sulaymon alayhissalom yurib ko'rdilar, kim bor, kim yo'q, safda qanday turibdi, hammasini ko'rib turib, nima bo'ldi? Men popishakni ko'rmayapman, dedilar. Safda popishak yo'q. Arabchasiga hud-hud deyiladi. Yo'q. Nima u? Amirga osiy bo'ldimi? Yoki boshqa yoqqa ketganmi? Buni tekshirib oxiriga yetish kerak. Agar u isyon qilgan bo'lsa, amirga bo'ysunmayotgan bo'lsa, so'yib tashlash kerak, dedilar. Endi bu yerda askarga tartib, intizom, ularni safga chizib qo'yib tekshirish, kech qolganlarni jazolash hammasi bo'lyapti. Hammasi bo'lyapti. Shu gaplarni aytib turuvdi, hud-hud paydo bo'ldi-da, aybdor odam so'ramasdan oldin o'zining gapini boshlaydi. U ham shu paydo bo'lishi bilan Sulaymon alayhissalomning ko'zining tushishi bilan gap boshladi. Men dedi, siz bilmagan narsani bilib keldim dedi. Juda ajoyib bir narsalarni o'rganib keldim. Nimani bilding? Men bir qavmni topdim. Ularga ayol kishi podshoh ekan. Lekin qavm adashgan ekan. Quyoshga sajda qilishar ekan. Qanday qilib ular Robbul alamin turib quyoshga sajda qilishadi deb ularni tanqid qilib ketdi. Popsha. Undoq qilish kerak, bundoq qilish kerak. Sulaymon alayhissalom aytdiki, xo'p, tekshirib ko'ramiz, gaping to'g'rimi, noto'g'rimi bilamiz, keyin xulosa chiqaramiz, dedilar. Keyin turib bir maktub yozdilar-da, maktubni popishakka berib, mana buni olib borib, o'sha xotin kishi podshohni qilayotgan joydagi odamlarga ber, xotinga. O'zing chekkaga chiqib, poylab turchi, nima qilishar ekan? Dedilar. Popishak maktubni olib ketdi. Borib tashadi. Maktubni olib qarasa, yozuv haligi ayol Saba malikasi olib o'qidi. Saba bu bir yurtni nomi, Yaman tarafdagi qadimgi rivoj topgan, mashhur bo'lgan o'lkalardan biri.
ana o'sha yerda haligi ayol malika, podshoh ayol ekan. Olib odamlarini to'pladida, menga bir karamli maktub keldi. Innahu min Sulaymana, innahu bismillahir rohmanir rohim dedi. Bu maktub Sulaymondan ekan. Bismillahir rohmanir rohim deb boshlangan ekan dedi. Qur'oni Karimda suralarni avvalidan boshqa yerda kelgan yagona bismillahir rohmanir rohim shu. Shuni e'tiboridan, ya'ni shu bu yerda boru, yagona surada bismillah yo'q, u Tavba surasi. Keyin aytdiki, bu xatni yozgan Sulaymon, hammanglar menga itoatkor bo'lib kelinglar. Mani, demak, qaramog'imga o'tinglar degan gapni yozibdi. Qani ayollar bir so'z aytinglarchi, nima qilamiz endi? Dedi. Ayollar aytdiki, hukmni sen qilasan. Biz quvvatli, imkonli, hamma narsa qo'limizdan keladigan qavmimiz, sen nima desang shuni qilamiz deydi. Shunda ahliga ayol juda oqilona ish tutdi-da, men dedi, bo'lmasa sinab ko'raman. Unga hadiya yuboraman. Ko'raylikchi qani nima ekan. Agar podshoh bo'lib yer yuzida o'zini mulkini kengaytirishga urinayotgan bo'lsa, hadiyani oladi. Agar nabiy bo'lib, unga mol-u dunyo kerak emas, odamlarni yaxshilikka chaqirayotgan bo'lsa, bu hadiyani olmaydi. Podshohlarning o'zi ishi shu, mol-u dunyo uchun yuradi, yurtlarni bosib oladi, payxon qiladi, u qiladi, bu qiladi deb o'sha vaqtni podshohlarini qiladigan kirdikorlarini ayol aytib turib elchi yubordi. Elchilarga juda katta hadiyalarni berdi. Elchi borib Sulaymon alayhissalomga hadiyalarni bermoqchi bo'lganida Sulaymon alayhissalom yo'q dedilar. Nimaga? Sizlar yuborgan narsadan Alloh menga bergan narsa ming marta afzal. Hadiyalaring o'zingga qolsin. Qayt. Men shularni senlar agar shunaqa qildan bo'lsa, shunday bir boqlayki ko'rsatib qo'yay kunlaring insonlarni. Dedilar. Borib aytgin, agar o'zlarini o'g'nab menga kelib musulmon bo'lsa bo'ldi. Bo'lmasa men demak katta kuch bilan borib majbur qilaman. Elchilar ketgandan keyin Sulaymon alayhissalom aytdilarki, o'sha Saba malikasi bo'lgan xotinni taxtini menga kim olib kelib beradi dedi. Dovdi ifrit degan jin o'rnidan turdi. Ifrit degani o'ta ketgan, haddidan oshgan, o'ta ketgan shum hillakor degani. Turdida men olib kelib beraman dedi. O'rningdan turguningcha olib kelib beraman dedi. Dovdi keyin bir ilmi bor shaxs turib, yo dedi, men olib kelib beraman. Ko'zingni ochib yumguningcha olib kelib beraman dedi. Ha, bo'pti dedilar, ko'zlarini ochib yumguncha haligi podshoh ayolni taxtini olib kelib qo'yib qo'ydi. U ayol endi yo'lga chiqib kelyapti bu yoqqa. Haligi elchisi borgandan keyin Sulaymon alayhissalom unaqa javurchi podshoh emas, hidoyatchi nabiy ekanliklari haqiqatga tushunganlarini bildida bu yoqqa kelyapti endi. Sulaymon alayhissalom tarafga kelyapti. Unga chovur Sulaymon alayhissalom haligi ishni qildirib qo'ydilar. Haligi ayol yetib kelganda taxting mana bumi deydi. Da qarab turib, o'shanga o'xshaydi dedi. Yo'q ham demadi, ha ham demadi. Juda oqilona javob berdi. Ka'annahu huwa dedi. Xuddi o'shanga o'xshaydi dedi. Abobda qasrga kir deyildi. Qasrni oldini o'sha jinlar ustalik bilan shishadan yasashib qo'ygan edi. Hayaga ayol suv deb o'ylab etagini ko'tarib undan qilsa qo'li yo'q. Yo bu qasr bu, suv yo'q bu yerda, bemalol yuraver deb yana bir mo'jiza ko'rsatdilar. Keyin demak gap so'zlardan keyin haligi ayol va qavmi musulmon bo'lishdi. Aslamtu ma'a Sulaymana li robbil alamin.
Sulaymonga qo'shilib, olamlarning Robbisiga men ham musulmon bo'ldim dedi. Qavmi ham musulmon bo'ldi. Go'zal bir tarzda bu, demak, voqea nihoyasiga yetdi. Sulaymon alayhissalotu vasallamning vafotlari ham katta bir mo'jiza, nubuvvatning isboti, jin va shaytonlarni mag'lubiyati, ularni pastkashligini namoyish qilish voqeasiga aylangan. Avval aytganimizdek, jinlar Sulaymon alayhissalomdan nihoyatda qo'rqishar, har qanday og'ir ishlarni ham qilishar edi. Sulaymon alayhissalom ularni ashnaqa og'ir ishlarga sop qo'yib, o'zlari hassalariga tiyanib qarab turdilar-da, Alloh taolo jonlarini oldi. Hassaga tiyangan bo'yicha turibdilar. Jinlar tellab pishib qo'rqib ishlashyapti. Keyin shunday turaverdilar. Alloh ibrat uchun yog'och kurtini yubordi. Yog'och kurti ko'zga ko'rinmaydigan kichkina narsa bo'ladi. Haligi hassani yerga tegib turgan joyini yeyishni boshladi. Pitir-pitir qilib azgina-azginadan yeyishni boshladi. Bir qancha yegandan keyin hassani haligi tayanch nuqtasi kemirilib bo'lgandan keyin surilib ketdi-da Sulaymon alayhissalom yiqildilar. Ana shundan keyingina jinlar u kishini vafot etganlarini bilishdi. Xalqning o'rtasida Sulaymon oldi devlar qutuldi degani shu. Demak, Sulaymon alayhissalomning vafotlarini jin bo'lib hamma yo'g'ini biladi deganlar bilmasdan qo'rqqanidan ishlashaverdi. O'lib qolsalar ham, jonlari uzilsa ham. Qo'rqib ishlashaverdi, faqat haligi kichkina qurtcha kelib Hasan uchun yeb qulaganlaridan keyin ana keyin bilishdi. Demak, jinlarda bir narsa bo'lsa, ular bilar edi. Shuning uchun jin uni biladi, buni biladi, meni jinim xabar olib kelyapti deganlar hammasi bekorni aytadi. Mana shu holatlar. Ana shu, demak, holatda vafot etdilar. U kishining yoshlari o'sha vaqtlarda 52 yoshda ekan. Mana biz bilgan nabiylardan eng yosh vafot etganlari shu Sulaymon alayhissalotu vasallam bo'lyaptilar. Mana bu kishini, demak, hayotlari, qissalari nihoyatda ko'p hikmatlarga boy, va'z-nasihat, o'rnaklarga boy bir qissadir. Biz albatta buni juda tezlik bilan muxtasar qilib aytdik, lekin baribir, demak, har bir nabiyning qissasi ana shunday katta bir xayr-barakaga to'liq qissalardan bo'ladi.